Ассалому алекум, Megavan компаниясининг кузатиб борувчи обуначилари. Бугун галдаги мижозимиз биздан Faw тягачини биздан харид қилдилар. Ушбу техниканы харидлари билан мижозимизни табриклаймиз. Бу техникадан кимга керак бўлса, албатта телефон раqamlarimizni yozib qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Botir aka mijozimizni esa xaridlari bilan tabriklaymiz. Rahmat sizga. Aka, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Rahmat. Tabriklaymiz. Texnikani kalitlari va hujjatlari. Rahmat. Qabul qilib oldik. Mana yaxshi texnika olinglar, sizlarga maslahat qilamiz. Rahmat. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, aka.